Dunyodagi eng baland bino, eng katta Feris sharpalagi, eng chuqur va eng baland hovuzlar, favvoralar, katta mehmonxonalar, savdo markazlari, ommaviy orollar, dunyodagi eng gavjum aeroport va portlardan biri va bularning barchasi yarim asr oldin mana shunday xaroba bo'lgan joyda. Bunday tez boylik qayerdan keladi va bu kelajakning haqiqiy shahrimi? Bugungi video boyligi bilan boshqa mamlakatlardan ko'ra ancha kuchli bo'lgan Birlashgan Arab Amirliklari, Dubai, Abu Dhabi, sheyxlar, ko'plab Lamborghini'lar va Burj Khalifa. 60 yil oldin qaysidir ma'noda umuman yo'q bo'lgan mamlakat qanday qilib rivojlangani haqida. Zamonaviy dunyoda Dubai hashamat, muvaffaqiyat va innovatsiyalarning haqiqiy ramziga aylandi. Biroq, Yaqin Sharqdagi boshqa ko'plab mintaqalarda bo'lgani kabi, bu shaharning muvaffaqiyati 100% neft bilan bog'liq emasligini kam odam biladi. Bu yerda neft muhim, ammo bu 100% degani emas. Biz Dubai qanday qilib dunyodagi eng gullab yashnagan va zamonaviy megapolislardan biriga aylanganini va nima uchun u kelajak shahri deb hisoblanishini tushuntirib beramiz. To'g'ri, amirliklarning muvaffaqiyat tarixini tushunish uchun biz biroz tarixga yuzlanishimiz kerak bo'ladi. Men bugungi videoda hammasini sizlarga aytib beraman. Demak, miyangizda koinot rejimini yoqing, chunki koinotda bu videoni ko'rishda sizga hech kim aloqa bermaydi. Dubai Yevropa, Osiyo va Afrikaning tutashgan joyida joylashgan bo'lib, uni ideal savdo tranzit markaziga aylantiradi. Rimliklar umuman Arabiston yarim orolini dunyolar tutashgan joyida joylashgani uchun baxtli Arabiston deb ham atashgan. Hozir Dubayni qanchalik rivojlanganini bilish uchun biroz orqaroqqa qaytamiz. 1910-yilda shahar aholisi atigi 10 ming kishini, Deyra tomonda joylashgan bozorlar atigi 350 ga yaqin bo'lgan. Dubayda marvarat qazib olish va eksport qilish 1930-yillardagi Buyuk depressiyagacha rivojlandi. Bu yerda tabiiy marvaratlarni olish juda susayib ketdi. Yaponiya sun'iy marvaratlarni ixtiro qilgandan keyin tabiiylariga talab pasayib ketdi. 20-asr o'rtalarini agar eslasangiz, Dubayda nafaqat neft, balki osmono-par binolar ham umuman yo'q. Ham, ochig'ini aytganda, umuman hech narsa yo'q. Aynan 20-asrning 70-yillarida mintaqadan kelgan ilg'or yoshlar universitet diplomini olish uchun Pokiston sohilidagi Karachi shahriga borishdi. Bugungi kunda hamma narsa aksincha, bu pokistonliklar boshqalar singari amirliklarda o'qishni orzu qiladilar. Muvaffaqiyat va farovonlikning kaliti ulkan neft va gaz zaxiralari bo'lib, ularni asosiy ulushi Abu Dhabi va Dubai amirliklarida joylashgan 7 ta tuzilmaning 2 tasida to'plangan. Ammo bu faqat bitta sabab. Boshqalarni bilib olishga harakat qilaylik. Aslida mahalliy shayx Roshid ibn Said al-Maktun Dubai uchun katta ish bajaradi. Butun mulozimlarini yig'adi va Yevropaga yo'l oladi. Mana u London metrosini haydovchi sifatida boshqaradi. Zargarlik do'konlariga tashrif buyuradi va Britaniya vazirlari bilan uchrashadi. Va hammasi nima uchun? Xaritadagi mana bu kichik nuqta uchun. 1959-yilda u shunday ko'rinadi va 2021-yilda u dunyodagi eng gavjum xalqaro aeroportga aylanadi. Ya'ni shuni aytmoqchimanki, Dubayda aeroport o'z vaqtida qurilgan. Tasavvur qilingan Yevropa, Afrika, Osiyo tutashgan joyda joylashgan mamlakat savdo oqimini qanday oshiradi? Albatta, aeroport qurish orqali. Va sheyxning rejasi ham mana shunday edi. U paytda aholida pul yo'q, ularda faqat tuyalar mavjud. Endi aholini qanday boy qilishadi? Va ular shunday qarorga kelishdi. Biz puli borlarni taklif qilishimiz kerak va ular o'zlari yerda haqiqiy go'zallikni barpo qiladilar. Aynan shu London safarida shayxni mana shu niyatini sotib qo'ydi. Lekin u inglizlar bilan yaxshi savdo qila oldi va u Dubayga moliyaviy inyeksiyalarni talab qildi. Shunda bu hududlarni boshqargan inglizlar aeroport qurishga ruxsat berishdi. Chunki bundan oldin tasavvur qilingan Dubayda aeroport yo'q edi. Xo'p, yaxshi. Cho'lning o'rtasida aeroport qurishdi. Endi u yerga kim uchishni xohlaydi va nima uchun? Hammasi bunchalar tez emas. Deyarli 20 yil o'tadi. Angliya qirolichasining o'zi samolyotda Dubayga keladi. Shu vaqt ichida sheyx elektr uzatish liniyalariga kredit mablag'larini sarflaydi. Yo'llar, kanalizatsiya quradi va katta kemalar kirishi, yangi Dubai portini qurishi uchun mahalliy ko'rfazni kengaytiradi va chuqurlashtiradi. Va natijada bugungi kunda u dunyodagi eng yirik portlardan 11-chi o'ringa chiqadi. Ammo bu butun hikoyadagi asosiy yil 1985-yil bo'ladi. Shunday qilib, neft haqida hech qanday illyuziya yo'q. Narxlar hali ham juda yaxshi. Salkam 160 litr uchun 30 dollar. Hozirda bu 70, ammo keyingi 86-yilda ular 4 yil davomida 10 dollarga tushadi. Dubay shu paytda ham o'lmaydi, faqat gullab yashnaydi. 1985-yilda u yerda ikkita muhim mavzu yaratilganligi sababli. Birinchisi Javza erkin iqtisodiy zonasi. Hukumatning farmoni bilan tashkil etilgan Javza 1985-yilda standart o'lchamdagi ofislar va omborlarni taklif qiladigan 19 ta kompaniya bilan ish boshladi. Javzada birinchi chet ellik bo'lish uchun hech qanday cheklovlar yo'q edi. Ya'ni ularni qo'llab-quvvatlash uchun kompaniya yaratadigan Dubai aholisini izlashning hojati yo'q va eng muhimi hech qanday bojlar, daromad solig'i, korporativ soliqlardan 50 yilga ozod qilish
Mahalliy yigitlarni yollash majburiyati yo'q. O'zingiznikini xohlagan joyga olib kelasiz va ular pullarni Dubayda sarflashadi. Bu ajoyib g'oya. Shundan keyin jahonning turli burchaklaridan tadbirkorlar Javzaga ko'chib, idoralar, omborlar, ishlab chiqarishlar qura boshlaydi va ularning 100 dan ortig'i dunyodagi eng yirik 500 talik ro'yxatga kiritildi. Javzada 9.5 mingdan ortiq global kompaniyalar joylashgan. Erkin zona har yili Dubay yalpi ichki mahsulotining 21%ini tashkil etadi va Birlashgan Arab Amirliklarida 144 mingdan ortiq odamni ish bilan ta'minlaydi. 2015-yilda Javza qiymati 87.6 milliard dollarni tashkil etdi. Dubay hozirgi kunda ham biznesmenlar uchun o'zining past solig'i va xorijiy investorlarni o'ziga jalb qilishi bilan mashhur. Bu ko'plab xalqaro kompaniyalarning bu yerda o'z filiallarini ochishiga olib keldi. Bunday siyosat iqtisodiy o'sish va innovatsiyalarni rivojlantirishga yordam beradi. Dubaydagi iqtisodiyot erkin zonalari bu xorijiy kompaniyalar va investorlarga biznesni rivojlantirish uchun bir qator imtiyozlar beradigan maxsus hududlarni taklif qiladi. 1985-yildagi ikkinchi muhim reja nima? Bu Emirates aviakompaniyasi. 1985-yilda Dubai Top Management tomonidan mamlakatda turizm va infratuzilmani rivojlantirish uchun maxsus yaratilgan. Chunki dengiz orqali savdo qilishdan ko'ra aviakompaniyalarda uchish ancha qulay va tez. Emirates aviakompaniyasi o'z brend kuchini oshirishni ham juda yaxshi eplay oladi. Mana bu siz sevgan futbol klublari. Ularning futbolkalarida esa Emirates aviakompaniyasining logotipi. Chunki aviakompaniya bunday ko'rgazmalarni boshlashi bilan yil sayin yo'lovchilar soni ortib boradi va bugungi kunda amirliklar har yili turli mamlakatlarda futbolni o'ziga 200 million evrodan ko'proq mablag' sarflaydi. Kompaniya Amerika televiziyasidagi reklama uchun esa bor yo'g'i 2,5 million dollar. Natijada so'nggi 10 yil ichida Emirates bilan 12 baravar ko'proq odam parvoz qilmoqda. Bugungi kunda dunyo aholisining deyarli yarmi Dubayga 6 soatdan kamroq vaqt ichida yetib borishi mumkin. Ushbu geografik omil ko'plab xalqaro kompaniyalar va investorlarni jalb qiladi. Emirates Dubay va uning aviatsiya va turizmida global yetakchilikka intilishining timsoliga aylandi. Ajoyib xizmatlar va flotni doimiy ravishda modernizatsiya qilish bilan aviakompaniya butun dunyo bo'ylab yo'lovchilarni jalb qilishni davom ettirmoqda va jahon bozoridagi eng muvaffaqiyatli va taniqli aviakompaniyalardan biri bo'lib qolmoqda. Shayx yarim asr oldin Londonga sayohat qilib, o'z ishtiyoqi bilan shug'ullana boshlagani bejiz emas, lekin siz tushunganingizdek, Al-Maktum moliyaviy savdo yo'llarini o'ylab topganida, u shunchaki nimadir qilishni xohladi. Chet elliklarga keling shahdagi aziz mehmonlar, xohlaganingizni qiling va siz hatto soliq to'lashingiz shart emas dedi. Ammo ular topgan pullarni imkon qadar Dubayda qolib ketishini ta'minlash mutlaqo zarur edi. Lekin qanday? Va bu yerda 3 ta asosiy bepul Dubay resurslari yordamga keladi. Yo'q, bu yana neft emas. Quyosh, qum va dengiz. Agar Hindiston, Pokiston va Bangladeshdan kelgan bu arzon ishchi kuchini qo'shsak, shaharda mana shu 7 yulduzli yana ko'p qavatli mehmonxonalar paydo bo'la boshlaydi. Sababi Dubayda aholi ko'payib bormoqda. So'nggi 20 yil davomida bu faqat mahalliy poyga bo'lib kelgan. Dubayda dunyodagi eng baland mehmonxonalarni uchratish mumkin. Bular 2007 yil 72 qavatli, 2012 yil 82 qavatli, 2017 yil 75 qavatdan kam, lekin uning o'lchami 356 metr. Lekin Dubayda shunday minora borki, ulardan kichikroq, lekin Dubayning timsollaridan biri. Bu Burj Al Arab. U 1994 yil noyabr oyida ochiq dengizda qurila boshlangan bino edi. Bu sayyoradagi eng ajoyib binolardan biri. Uning uzunligi 321 metr va bu binoga 1 milliard dollar sarflangan. Bu bino shunchaki yosh maktab quruvchi arxitektorlar tomonidan chizilgan. Ular yosh edi, lekin dadil fikri bor edi. Va bugungi kungacha Burj Al Arab 170 kvadrat metrlik xonalar mavjudligi yoki ularning barchasi oltin bilan bezatilganligi bilan esga olinmaydi. Bu yelkanli mehmonxonani eng go'zal qiladigan narsa albatta dengiz sohili bo'yida joylashganligi. Dubay osmono'par binosining yelkanlarini boshqa hech narsa bilan aralashtirib bo'lmaydi. Bu Misr piramidalari, Sidney opera teatri, hatto Eiffel minorasi kabi oddiy va noyobdir. Umuman olganda, Burj Al Arab sayyohlarni jalb qilish uchun katta yutuq. Nega? 1999 yilda Burj Xalifaga o'xshash bino Dubayda bo'lmagan. Xo'sh, agar biron bir mavhum shaharga siz bormoqchi bo'lsangiz, o'zingizga oddiy savol berasiz. Men u yerda nima qilaman va nimalarni ko'raman? Agar ko'rish uchun hech narsa bo'lmasa, nima uchun u joyga borish kerak? Shu joyda kommentariy yozingchi, O'zbekistondagi eng ko'p sayyohlar e'tiborini tortadigan joy qayer? Qaytgancha 100 mingta bo'lishimizga oz qoldi. Shunday ekan, obuna bo'lib qo'ying. Dubayga qaytadigan bo'lsak, mana shu mehmonxonadan keyin ishlar yaxshilana boshladi. Palmalarning sun'iy orollari, raqsga tushadigan favoralar, dunyodagi eng baland bino Burj Xalifa. Endi ular bizni hayratlantirish uchun yanada balandroq, 1 kilometr balandlikdagi minorani qurmoqchilar. Qisqa qilib aytganda, birinchi davdabali mehmonxona va boshqa bir qancha Dubay shoulari har yili 500,000, hatto 1 million yangi sayyohlarni jalb qila boshlaydi. 1999 yilda deyarli 2,5 million kishi Dubayga o'qib kelgan. Aynan shu mehmonxona bitkazilganida
Keyin oradan 10 yil o'tib, bu allaqachon 7,5 millionga ko'paydi va yana 10 yildan keyin 2019-yilda 16,5 million va ular Dubayda bu sonlardan 20 barobar ko'proq pul qoldirishdi. Investitsiyalar, erkin savdo va hashamatli turizm, bularning barchasini iqtisodiy daholik desa arziydi. Sababini tushuntiraman. Tadbirkorlarga buncha imtiyozlar berilgandan keyin butun dunyoda odamlar o'z millionlarini va texnologiyalarini ixtiyoriy ravishda olib kelishadi. Infratuzilmani rivojlantirishadi. Dubayda milliardlab pul ishlashadi va darhol ularni o'yin kulgiga yoki qiymati o'sib borayotgan ko'chmas mulkka sarmoya kiritishga sarflashadi. Ya'ni Dubaydan Dubaygacha bo'lgan tabiatda pulni aylanish oqimini hosil qilishadi va bu o'zingiz tushunganingizdek iqtisodiy o'sishga katta ta'sir o'tkazadi. Albatta, hamma narsa unchalik silliq emas. Misol uchun, Palma orollari qanchalik qimmatli va ajoyib ko'rinadi, ammo u yerda odamlar juda kam. Aytgancha, birinchisidan 2 barobar katta bo'lgan ikkinchi palmada hozircha juda qayg'uli holat va u yerda hech kim yo'q. Hattoki u yerda hali hech kim hech narsa qurmayapti. Kichkina orollar hududida esa eng yaxshi holatda 10% aholi yashaydi. Ammo boshqa tomondan mahalliy aeroport qanday boshlanganini eslang. 21 asr boshida Dubay muvaffaqiyatining siri uning qancha sotilganida emas edi. Umuman olganda, bugungi kunda Dubay hali ham arab shayxlari tomonidan boshqariladi va ular u yerga hech kimni xo'jayin qilib qo'ymaydilar, lekin unga sarmoya kiritganlar boylikni shunchaki his qilishadi. Chunki shayxlar ularning iloji boricha o'zlarini qulayroq his qilishi uchun hamma narsa qilishadi. Dubay kelajakda o'sishda davom etadimi? Nimaga yo'q? Shahar va amirliklarning siyosati eng kuchli aqllarni, g'oyalarni to'plash, yangi texnologiyalarni o'ylab topish, bularni sinab ko'rishdir. U yerda kimdir 3D printerda uylarni bosib chiqarish g'oyasini o'ylab topdi. Tasavvur qiling, Dubayga yashash uchun keldingiz va ularga bizga kichikroq binoni chop eting yoki kattaroq deysiz va tez orada u tayyor. Dubay har doim o'z vaqtidan oldinda bo'lishga harakat qiladi. Shahar sun'iy intellekt, blokchain va quyosh energiyasi kabi texnologiyalarni faol joriy qilmoqda. Kelajak muzeyi va aqlli shahar kabi loyihalar Dubay aholisini haqiqatan kelajagi porloq ekanini bildiradi. Shahar sayohatchilarga Atlantis The Royal kabi yuqori darajadagi mehmonxonalarni taklif etadi. Shuningdek, bu yerda ajoyib savdo markazlari, madaniy tadbirlar va zamonaviy o'yin kulgular, jumladan cho'l safari va Mall of the Emirates ichidagi chang'i sportdan bahramand bo'lishi mumkin. Dubayning ikonik arxitekturasini, masalan, Zaha Hadidning so'nggi asarlaridan biri bo'lgan Ops Tower, shuningdek, Jumeirah palmasini ta'kidlash kerak. Bu esa uni butun dunyo bo'ylab sayyohlar uchun mashhur manzilga aylantiradi. Dubay o'z infratuzilmasini rivojlantirishga katta sarmoya kiritdi. Ajoyib osmonobar binolar, hashamatli savdo markazlari, zamonaviy aeroportlar va yuqori tezlikdagi magistral yo'llar biznes va sayyohlarni jalb qiladi. Masalan, Burj Xalifa balandligi 828 metrdan oshgan dunyodagi eng baland bino Dubayning ramziga aylandi. Uning qurilishi 2004-yilda boshlangan va 2010-yilda yakunlangan. Ushbu binoga har yili 7,5 million kishi tashrif buyuradi. Infratuzilma sarmoyasi shaharni 2023-yilga qadar yashash va ishlash uchun eng qulay shaharlardan biriga aylantirdi. Dubay shayxlari bilganingizdek juda ham ko'p daromad qilishadi. Ular topgan daromadlarini cho'ntagiga emas, balki boshqa narsalarga investitsiya qilishadi. Video yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'ling. Keyingi videogacha xayr. Mr. M, he's got that flow.